O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligi hamda Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan Orolbo'yi mintaqasini barqaror rivojlantirish bo'yicha Maslahat qo'mitasining 3-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Videokonferensiya shaklida tashkil etilgan tadbirda dunyoning 70 dan ortiq mamlakatidan vakillar ishtirok etishdi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Muhokama etilayotgan mavzu o'ta muhim va dolzarbligi bilan ahamiyatli. Maqsad Orolbo'yi mintaqasini barqaror rivojlantirish uchun ko'p tomonlama yo'l xaritasini ko'rib chiqish va tasdiqlash. Tadbir ishtirokchilari o'z navbatida O'zbekiston tashabbusi bilan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 75-chi sessiyasida Orolbo'yi mintaqasi ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududi to'g'risidagi rezolyutsiyasi qabul qilinishini alohida ta'kidlab o'tildi. Bu O'zbekiston Respublikasining Orolbo'yi mintaqasida ekologik holat hamda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish masalalariga qanchalik muhim ahamiyat berayotgani va izchil siyosatni olib borayotgani yana bir bor ko'rsatishini alohida ta'kidlab o'tishdi. O'z navbatida mazkur yig'ilishda ishtirokchilar tomonidan Orolbo'yi mintaqasini barqaror rivojlantirish uchun ko'p tomonlama yo'l xaritasi loyihasi muhokama qilindi. Mazkur yo'l xaritasining o'ziga xos jihati shundaki, bu yo'l xaritasi nafaqat respublikamizdagi tegishli vazirlik va idoralar, balki o'sha donor mamlakatlar, xalqaro tashkilotlar takliflari va ular tomonidan mazkur mintaqada amalga oshirilishi rejalashtirilgan yoki taklif etilayotgan loyihalarni va vazifalarni majmuasi sifatida shakllantirilgan edi. Hujjatda 13 ta yo'nalish bo'yicha jami 251 ta ustuvor vazifalarni o'z ichiga qamrab olgan 5 ta yo'nalish, jumladan ekologik farovonlik, iqtisodiy rivojlanish, ijtimoiy rivojlanish, resurslarni safarbar etish, rivojlanishni tahlil qilish va baholash, shuningdek 248 ta loyiha va tadbirlar ro'yxati kiritilgan. Mazkur loyiha va tadbirlarni amalga oshirishning tayyorgarlik bosqichi budjeti qariyb 205 million dollarni tashkil etadi. Hujjat Orolbo'yi mintaqasini barqaror rivojlantirish bo'yicha xorijiy va xalqaro hamkorlarning sa'y-harakatlarini birlashtirish, shuningdek, Orolbo'yi aholisining turmush sharoitini yaxshilash bo'yicha chora-tadbirlarni amalga oshirish uchun resurslarni safarbar qilish, bu yo'ldagi o'zgarishlarni samarali kuzatishga mo'ljallangan. Muhokama chog'ida xalqaro rivojlanish bo'yicha hamkorlar, shuningdek, O'zbekiston vazirliklari, idoralari va jamoat tashkilotlari vakillari tomonidan Orolbo'yi mintaqasining barqaror rivojlanishini yanada mustahkamlash bo'yicha tavsiyalar taqdim etildi.